Bu g'irt gandon ekan. Hozir ana bu qizil labidan cho'lpilatib o'p turuvdi. Qotog'imni yebsan, yolg'on gapiryapti. Kim yolg'on gapiryapti? Axir hozir tualetda olti o'pishtiruvdi-ku. Mana bunaqa qilib. U bo'lmasa-da, yerimada yibamizsan san. Apoqo emasmi? Hamma baribir o'pishib yotibdi. Sen uni o'pasan, u meni o'padi, ana bu qizlar boshqalarni o'padi. Lekin san g'irtamagansan. Sani addushi yaxshi ko'rib qolganim uchun keldim yoningga. Men bu qodoqqa ishonmagansan. Sani aldab yana ko'tingga sikib ketadi bu. Basharasini qara. Bu jiyaningni musorga tashlaversang bo'lardi. O'chir naqoy. O'zingni biznesmanam deb o'ylaysan-a, lekin bunga qotoq ham olganing yo'q. Men bu xuyovi uzun olib keldim, yiban. Nech pul turar ekan bu pas? 20 mingmi? Yo 25 mingmi? 50 mingmi? Basharingga sikiysan. Qara, naqoy men nima olib keldim. Olmoslar. Qimmatli taqinchoq. Mana naskimni ichida ham bor dasha. Dasha shokolad ham olib kelganman, qara. Men bu qog'oz kerak bo'lib qoladi. Men bu lentalarni ham raqsot qilib sotib olganman. Tursugimni ichida ham narsa bor dasha. Sochiga taqadigan mana. Ko'ryapsanmi? Mana plastik karta ham bor dasha. Qotoqqa kulyapsanmi, onangni siskay? O'zing tashog'imni ham olib kelmading-ku. Arzon bir tiyinga qimmat uzuk olib kelgansan. Bir tiyinga qimmat uzuk. 50 minglik uzuk. Arzon uzuk. Hukukingni siskaysan. Qo'yavor, suka. Ajratmaganingdanmi amini chiqarib tashlardim. Soqolingga qotog'im yibman.